Ta'lim jarayonida interfaol metodlardan foydalanish. Rejalar. Birinchi reja. Interfaol metodlarning mohiyati va ta'limdagi o'rni. Ikkinchi reja. Interfaol metodlarning turlari va ularning afzalliklari. Uchinchi reja. O'quv jarayonida interfaol metodlardan foydalanishning samaradorligi. Interfaol metodlarning mohiyati va ta'limdagi o'rni. Interfaol metodlar bu o'qituvchi va o'quvchilar o'rtasida faol muloqotni, fikr almashinuvini, tenglik asosidagi o'zaro hamkorlikni ta'minlaydigan usullardir. An'anaviy o'qitish usullaridan farqli ravishda interfaol metodlarda o'quvchi ta'lim jarayonining faol ishtirokchisidir. Ushbu metodlarning asosiy maqsadi o'quvchilarni faollikka undash, ularning mustaqil fikrlashi, muammolarni hal qilish ko'nikmalarini shakllantirish, ijodkorlikni rivojlantirishdir. Interfaol metodlarning turlari va ularning afzalliklari. Interfaol metodlar ko'plab turlarga bo'linadi. Ularning eng keng tarqalganlari quyidagilardir. Aqliy hujum. Bu usul o'quvchilarning erkin fikrlashini rivojlantiradi. Ma'lum bir muammo yuzasidan har bir o'quvchi o'z fikrini bildiradi. Bu usul muammo ustida jamoaviy ishlashga undaydi. Keyingisi blitz so'rov, savol-javob. Qisqa muddat ichida ko'p sonli savollarga javob olish orqali mavzuni mustahkamlash imkonini beradi. Uchinchi, rol o'ynash, rolli o'yinlari. Bu metod o'quvchilarga muayyan vaziyatlarni jonlantirish orqali o'z bilimlarini amalda sinash imkonini beradi. Masalan, sud jarayoni, intervyu olish, shifokor va bemor kabi holatlar. To'rtinchi, akvarium usuli. Bu usulda kichik guruh muammo ustida ishlaydi. Qolgan o'quvchilar esa kuzatuvchi rolini bajaradi va baholaydi. Beshinchisi, insert, klaster, konseptual jadval. Bu usullar o'quvchilarning matn bilan ishlash, tahlil qilish, asosiy g'oyani ajratib olish ko'nikmalarini rivojlantiradi. O'quv jarayonida interfaol metodlardan foydalanishning samaradorligi. Interfaol metodlardan foydalanish o'quv jarayonining sifatini oshiradi. Misol tariqasida boshlang'ich sinflarda o'tilayotgan darslarda aqliy hujum, rol o'ynash kabi usullardan foydalanish orqali o'quvchilarda darsga qiziqish ortadi, mustaqil fikrlash shakllanadi, o'zaro yordam va hamkorlik muhiti yaratiladi, nazariy bilimlarni amalda qo'llash imkoniyati paydo bo'ladi. Misol uchun, ona tili fanidan matn tuzilishi mavzusida o'qituvchi guruhlarga qisqa matn beradi va ularni analiz qilishni so'raydi. Har bir guruh matndan mavzuni aniqlaydi, asosiy g'oyani ajratadi, tuzilishini tahlil qiladi. Bu orqali nafaqat mavzu chuqur o'zlashtiriladi, balki o'quvchilar o'z fikrini asoslay oladi. Xulosa, interfaol metodlardan foydalanish zamonaviy ta'limning ajralmas qismidir. Bu metodlar ta'limni interaktiv, samarali va foydali qiladi. O'quvchilarni o'quv jarayonining faol ishtirokchisiga aylantiradi. O'quvchilarda ko'nikma, bilim va kompetensiyalarni shakllantiradi. Kelajakda raqobatbardosh, kreativ va tanqidiy fikrlovchi shaxsni tayyorlashda interfaol metodlardan keng foydalanish muhim ahamiyatga